Assalomu alaykum, UzAgro Urganch kuzatuvchilari. Biz yana bugun G'ofurona teplitsalarini geldik. Video davomida ko'rsatamiz sizlarga Redizbank firmani Bodyam rediska urug'larini. Juda zo'r. Boshqa rediskalarga qaraganda цвет lari boyina. Hali buni ham отдельный rasm etib qo'yamiz. G'ofura, o'zingiz rediska haqida bir ikki gap aytsangiz, qisqa etib. Rediska haqida, bu rediskani shu yanvar oyining oxirida ekamiz buni. O'zi bu tez yetishadigan narsa, quyosh bo'lsa, havo yaxshi bo'lsa. Hozirgina terim bo'ldi. Birinchi terimini terganmiz. Bu ikkinchi terima qolgan rediskalar bular. Ha. Birinchi terimi bunga ko'ra ham sifatli, xushroy bo'lib yetishadi. Ranglari ham zo'r. Xaridorga rediska. Bodyam urug'larni ekvadik bu yil. Sinov tariqasida, lekin o'zini oqladi. Sifati ham zo'r, xaridorga o'z vaqtida yetishib chiqibdi. Birinchi terimdan keyin ikkinchi terimi geldi lozimlar, ikkinchi terimi rediskasi bu. Birinchi terim bir 3 kun burun bo'lgan. G'ofura, bizning do'konimizda edi Bodyam urug'ni rediskalarini, Redizbank firmasini yine hosilini ko'rib turibsiz. Videoda G'ofura nomerini tashlaymiz. Turadi, telefon ursangizlar, sizlarga sifatli zo'r yine mazali rediskalar kerak bo'lsa, telefon uraveringlar. Доставка Meropa, to'g'rimi? Доставка bor, gaplashaverasizlar. 847. Bu yerda yana ulug'lari bor. Mana yiriklari. Размер lari mo'l ekan. Terma tayyor. Terma tayyor bo'lib turibdi bu. Hozir videoni ichida sizlarga ko'rib turgan nomeringizlardan murojaat etsangiz, G'ofuroni o'zine sizlarga o'zi shu Bodyamni shu rediskasidan sotadi. Nomer ursangizlar beradi. O'zi bilan gaplashaverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, yine bizlar ham teplitsaga keldik yine. Bodyamni urug'larini Rizvon firmasini ko'rib turibsizlar. Nechik bo'lishini. Bu yil xudo xohlasa kamroq odam ekdi bundan. Sizlarni ko'rsatibmiz indiki yili. Hosili yaxshi. Цвет ham xushroy. Mana mevasi ulli, rediskasi ulli bo'ladi ekan. Rangi tiniq qip-qizil. Shirasi ham zo'r deb turibdilar. Endi biz hozir niyatli yeb bilamiz, lekin shirasini, mazasini gap yo'q buni. Kichkina teplitsada bu G'ofuronikinda. Rediskalar yana birinchi terimdan keyin bu birinchi teplitsasi. Hozir yana bir teplitsasına giramiz, shu yerdan sizlarga ko'rsatamiz hozir. Hozir boshqa teplitsaga girdik yine. Oqshom sug'orilgan. Bundan bir terim bor. Bundan birinchi terim bo'lgan. Bundan birinchi terim bo'lgan. Orqasida mi? Siz Ikkita. Rizvon brendi Bodyam degan urug'i. Bizada shuni originalni bor. Diskalar dim xo'shroy. Цвет ham dim богатый ekan. Yoldirab turibdi yana. Sotganlaringizdan buni qiynalmaysizlar. Bular bo'yicha agro maslahat kerak bo'lsa, biza sizlarga beramiz. Non o'g'it berish kerak bo'lsa, biza bilamiz. Murojaat etsangizlar, xudo xohlasa do'konimiz bilan hamkorlik qilsangizlar, hamma narsani tushuntiramiz sizlarga. Hozir bu boshqa teplitsa bu. Shu yerdagi 3-uchastkasi. Oqshom sug'orilgan yana. Shuni olamiz yana. Ko'rishingiz mumkin yana. Tuproq ko'chgan bu. Birinchi terim bo'lgan bu yerdan. Yine rediskani sifatini o'zingiz ko'rib turib baho berasizlar. Rediskani sifati to'g'risi dim boy ekan. Kasal ham chidamli bu. Bu yerda sho'r nasos bilan yer suvi bilan sug'orib turibdilar. Suvi qattiq suvda, shuning rediska bo'lib turibdi bu. Immuniteti güçlü. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, rediskani bu yuvdik. Yaproqlari hammasina katta bo'ladi, xo'sha bo'ladi. Bularda yana kasallik ham tushmagan, chidamli. Rediskani o'rtasidan kesdik. Ko'rishingiz mumkin yine. Hozir endi ro'za oyi bo'lgani uchun biz o'zlarimiz buni hozir yeb bilamiz. Lekin G'afura dim maqtadi. G'afur ham ko'p yildan beri rediska bilan shug'ullanadi. Pastda ko'rsatgan nomerga telefon urib murojaat etsangiz bo'ladi. Cheklim kerak bo'lsa, teplitsasi juda katta, sizlarga sotadi. Agar bu rediskani urug'ini siz olmoqchi bo'lsangiz, Rijzvang firmani urug'lari bizada sotiladi hammasi. Biza doğrudan doğru firmanın o'zidan olamiz. Hammasi kafolatli. Qulay narxlardan murojaat etsangizlar sizlarga yuboramiz. Ko'rganingiz uchun rahmat. Gruppamizga obuna bo'linglar, podpiska qilib qo'yinglar. Hali ko'p urug'larning videosini tashlaymiz. Ishlaringizga omad barakatini bersin.